Sog'liqni saqlash vazirligi tashabbusi bilan joriy yil 1-iyuldan 1-avgustga qadar respublikamiz bo'ylab o'qituvchi va murabbiylar salomatligi oyligi aksiyasi o'tkazilmoqda. Ushbu aksiya doirasida Ellikqal'a tumani ko'p tarmoqli markaziy poliklinikasida ham ta'lim soha xodimlari, o'qituvchilar va bog'cha tarbiyachilari profilaktik va chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazilmoqda. Yoz ta'lim muassasalari uchun ta'lim mavsumi yil davomida sohada mehnat qilgan o'qituvchi va murabbiylar bu davrda hordiq chiqarish imkoniga ega bo'lishadi. O'qituvchi va murabbiylar salomatligi oyligi aksiyasi doirasida tumanimizdagi ta'lim sohasi xodimlari, maktab o'qituvchilari va bog'cha tarbiyachilariga Ellikqal'a tumani ko'p tarmoqli markaziy poliklinikasida bepul tibbiy ko'rik tashkil qilindi. Ko'rik davomida ta'lim sohasi xodimlariga profilaktik va chuqurlashtirilgan tibbiy ko'riklar va skrining dasturlari bilan qamrab olish lor terapevt, okulist, uzi, urolog, laboratoriya hamda kardiolog shifokorlar chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazibgina qolmay, sog'liqni saqlash uchun zarur bo'lgan tavsiyalarni ham berib o'tishdi. Mana biz hozir o'qituvchilar va murabbiylarni salomatlikni saqlash oyligi aksiyasi munosabati bilan o'qituvchilarni profilaktik ko'rikdan o'tkazyapmiz. Bunda biz asosiy yurak qon tomir bosimlari, o'pka kasalliklari, qon kasalliklarini aniqlaganda kasalliklarni vaqtida davolash uchun o'qituvchilarga, bemorlarga o'z vaqtida tavsiyalarimizni beryapmiz. O'qituvchilar sog'lom bo'lsa, bizning kelajak avlodning sog'ligiga katta o'z hissalarini qo'shgan bo'ladilar. Demak, ular sog'lom, yosh avlodimiz sog'lom. Darhaqiqat, o'qituvchi va murabbiylar sog'lom bo'lsa, albatta kelajagimiz avlodlari ham ma'nan yetuk va sog'lom fikrlaydigan bo'lib ulg'ayishiga katta zamin yaratiladi. Ta'lim sohasi xodimlari ham o'z sog'lig'iga befarq bo'lmay, vaqtlarini ayamagan holda tibbiy ko'rikka kelishmoqda. Albatta, bunday ko'riklarning o'tkazilishidan ular mamnunlar. Dorilarimiz yasparman hammasini, ovqat rejimini saqlab, vaqtında dorilarni ichib yurasiz, ko'p asabiylashmaysiz. Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan o'qituvchi va murabbiylar salomatligi oyligi aksiyasi o'tkazilmoqda. Men mana shu Ellikqal'a tumanining 11-chi maktabida O'zbek davlat tili fanidan dars berib kelyapman. Hozir biz Ellikqal'a tumani markaziy poliklinikasida bepul ko'rikdan o'tmoqdamiz. Bu biz o'qituvchilar uchun yaratilayotgan eng katta bir imkoniyatlar, o'z sog'lig'imizni tiklash uchun eng katta bir imkoniyatlardan biri hisoblanadi. Biz bundan albatta baxtlimiz va kelgusida albatta kelajak yoshlarni sog'lom va teran fikrlaydigan, bir sog'lom fikrlaydigan yoshlar qilib tarbiyalashda o'z hissamizni qo'shamiz. Ellikqal'a tuman markaziy poliklinikasi shifokorlariga katta rahmatlar aytib, o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Oldinlari bunday ko'riklar sentyabr-oktyabr oylarida o'tkazilar edi. Bunday kasallik aniqlangan taqdirda ta'lim sohasi xodimlarining ish jarayonlariga ta'sir qilar edi. Endi bunday ko'riklar yoz oylarida bo'lishi munosabati bilan o'qituvchilarimiz yangi o'quv yiliga o'zgacha kuch, shijoat va mustahkam sog'liq bilan o'z ishlarini boshlashlari mumkin bo'ladi. Bugun bizda Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan tashabbus bo'ldi. Bu tashabbus bo'yicha ustozlar va pedagoglarni biz rejalashtirilgan, ya'ni chuqurlashtirilgan ko'rikdan o'tkazyapmiz. Bu ko'rik davomida biz o'sha pedagoglar, o'qituvchilarimizni tibbiy ko'rikdan, ya'ni ulardan umumiy qon tahlili olindi, lor, okulist va boshqa yana ko'plab tom mutaxassislar ko'rigan o'tkazilib, ular agar ularda qandaydir bir kasallik yoki patologik o'zgarish aniqlangan bo'lsa, ularga tegishli muolajalar, tavsiyalar berilib va tuman poliklinikasi tomonidan bepul dori-darmonlar bilan ta'minlanadi. Aksiya davomida tibbiy tekshiruv natijalariga muvofiq aniqlangan kasalliklar bo'yicha davlat ko'magida ularning salomatligini tiklash va mustahkamlash, ambulator va statsionar sharoitda davolash choralari ko'riladi. Ba'zida sog'lig'imizga bo'lgan e'tiborsizlik jiddiy muammolarga olib kelishi mumkin. Bunday tibbiy ko'riklar esa kasalliklarni erta bosqichda aniqlash yoki tibbiy patologiyalarning oldini olish bilan ahamiyatlidir.